Assalomu alaykum hurmatli talabalar. Bugun biz sizlar bilan takrorlanuvchi jarayonlarni dasturlash mavzusida suhbatlashamiz. Ushbu mavzu bo'yicha bizga berilgan rejalar takrorlash operatori, for, while, do while takrorlash operatorlari hamda shu takrorlash operatorlarining ichida bevosita ishlatiladigan break, continue hamda go to operatorlari haqida batafsil gaplashamiz. Takrorlash operatoriga asosan quyidagicha ta'rif beriladi. Takrorlash operatori takrorlash sharti deb nomlanuvchi ifodaning rost qiymatida dasturning ma'lum bir qismidagi operatorlarni ko'p marta takror ravishda bajaradi. Ushbu keltirilgan ta'rifni quyidagi blok sxemada ko'radigan bo'lsak, takrorlash sharti deb nomlanuvchi qismda bizda yuqorida sanab o'tganimiz for, do while yoki while nomli operatorlardan biri joylashgan bo'ladi. Shu operatorni takrorlash sharti o'sha ifodasini true ya'ni rost qiymatida dasturdagi takrorlash operatori ichida joylashgan buyruqlar ketma-ketligi bajariladi. Hozir aytib o'tganimiz o'sha buyruqlar ketma-ketligi takrorlash operatoridan boshida belgilangan shartidan kelib chiqib turib chegaraviy qiymatgacha yoki cheksiz ravishda davom etishi mumkin. Ushbu holatlarni biz keyingi slaydlarda ko'rib o'tamiz. Ya'ni takrorlash o'zining kirish va chiqish nuqtalariga ega, lekin chiqish nuqtasi bo'lmasligi mumkin. Bu holda takrorlashga cheksiz takrorlash deyiladi. Cheksiz takrorlashda takrorlanishni davom ettirish sharti doimo rost bo'ladi. Takrorlash sharti takrorlanuvchi operatorlarni bajarishdan avval yoki bir marta bajarilgandan keyin tekshirilishi mumkin. Takrorlash operatorlari ichma-ich joylashgan bo'lishi mumkin. For takrorlash operatori haqida ma'lumot beradigan bo'lsak, for takrorlash operatorining sintaksisi quyidagicha ko'rinishga ega. Ya'ni for uni ichidagi qismida 3 ta ifodaga ega. Hamda mana shu shartlardan kelib chiqib bajariladigan operatorlar bloki. Ushbu operator shuni ifoda 1 deb ajratilgan qismdan boshlaydi. Keyin takrorlash qadamlari boshlanadi. Har bir qadamda ifoda 2 bajariladi. Agar natija 0 dan farqli yoki true, ya'ni rost bo'lsa, takrorlash tanasi operatorlar bloki. Biz yuqorida aytganimiz buyruqlar ketma-ketligi bajariladi. Hamda shu buyruqlar ketma-ketligi bajarilgandan so'ng bizda ifoda 3 increment yoki decrement qiymatni oshirish yoki kamaytirish deb aytiladi. Bularni ham ko'rib o'tamiz. 3-chi qism bajariladi. O'sha for takrorlash operatorini. Takrorlash jarayonlari 3-chi qismda o'sha tugagandan so'ng operatorlar bloki bajarilgandan keyin bizda ifoda 2 mana shu qismga dasturni davomidagi qiymatlar tekshiriladi shu jarayonda. Shu o'rinda biz for takrorlash operatorini bevosita amalda o'zimiz sinab ko'ramiz. Builder 6 bunda console rejimda ishlash uchun close all ana bizda ushbu qismga for takrorlash operatoridan foydalanib turib amalda buyruqlar yozib ko'ramiz.